Mana, go'zal opa singillarim, zerikib qolmayapsizlarmi? Xullas, oxirgi 10-15 kun ichida menga shu savollar rosa ko'p keldi direktdan. "Xonzoda, bironta onlayn ish taklif qiling, ayting bo'lsa, uyda o'tirib zerikyapmiz, ishlagimiz kelyapti, 3-4 so'm pul topgimiz kelyapti", deb. Hech vaqt bo'lmay aytolmayotgandim. Mana, sira vaqt bo'lganda tavsiya qilyapman, qaranglar. 100% halol, man harom narsa tavsiya qilmayman hech qachon, bunaqa narsadan man yiroqdaman. Uyda o'tirib bemalol, ana, сетевой biznes deydimi, ishlasanglar bo'ladi. Ishli bo'lsanglar ham qo'shimcha sizlarga доход, kam ko'stinglarni qilasizlar, farzandinglarni, o'zinglarni, undan tashqari ro'zg'orga foydanglar tegadi. Mazza qilib ishlab, onlayn pul topinglar. Hozir bunaqa narsalar rivojlanib ketgan. Mana, ссылка qoldirdim, shu ссылка ga kirasizlar. "Xonzodani obunachisimiz, Xonzoda tavsiya qildi" deb yozasizlar. Sizlarga подробно tushuntirib beradi. O'zinglarga ma'qul kelsa, ishlanglar, o'rtoqlar. Mana, man sizlarga tavsiya qildim yaxshisini.